Assalomu alaykum kanal a'zolari. Bizga PlayStation 2 keldi Angliyadan. Mana shuni hozir распаковка qilamiz demak. Like bosing agar video yoqqan bo'lsa, savollar bo'lsa, личка ga, Telegram kanal, Telegram личка miz mana shu. Ketdik. Angliyadan keldi, zakaz qilgandi. Через yetib keldi. Nima ochib ko'ramiz endi. Hop, demak, juda yaxshi saqlangan PlayStation. Ozroq ishlatilgan. Endi bizda O'zbekistonga qaraganda anchagina juda ham yaxshi ishlatilgan desa ham bo'ladi. Demak, men распаковка qilyapman, bu yoqqa ko'rsataman hozir. Шнур, кабель va блок питания. Qimmat narsa emas. Va PlayStation. Plombasi ochilmagan, yangiday turgan PlayStation. Demak, bu yerda Dokument PlayStation'dan og'irga o'xshaydi. Videolar yoqqan bo'lsa like bosing, подписка bo'ling, kommentariyada savollar bo'lsa tashlab keting. Telegram личка m bu yerda bemalol o'yin приставка lari, disklar, har xil aksessuarlar sotuvda bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr.